İçki işler organları tizimida 10 sentyabr kunidan 10 oktyabr kuniga qadar tashkillashtirilgan kasbiy tayyorgarlik oyligi doirasida sportning futbol turi bo'yicha o'tkazilishi rejalashtirilgan sport musobaqasi uchun qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda so'z olgan kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi xodimi musobaqada ishtirok etish istagini bildirgan sohaviy xizmat vakillariga musobaqani o'tkazish tartibi va uning qonun qoidalari haqida batafsil ma'lumot berdi. Shundan so'ng qur'a tashlash marosimiga navbat berildi. Futbol musobaqasida ishtirok etish uchun saralangan 18 jamoa nomlari maxsus idishlarga joylanib, xolis ishtirokchi tomonidan jamoalarning ishtirok etish tartibi raqami hamda raqiblari aniqlandi. Jarayonlarga ko'ra jamoalar 4 guruhga bo'lingan holda bellashuvda ishtirok etishadi. Guruhlarning ikkitasida 4tadan qolgan ikkitasida esa 5tadan jamoalar o'zaro bahs olib borishi belgilab olindi. 4 guruhdan saralanib chiqqan jamoalar esa birinchilik uchun o'zaro to'p suradi. Aytib o'tish kerakki, futbol musobaqasini adolatli va shaffof o'tishini ta'minlash maqsadida jarayonlar professional hakamlar tomonidan kuzatib va baholab boriladi. Musobaqaning ilk bosqichi 20 sentyabrdan start oldi. Ilk bahslarda Ichki ishlar vazirligi tashkiliy departamenti va jamoat xavfsizligi departamenti jamoalari to'p surdilar. Hisob 3-1 jamoat xavfsizligi departamenti jamoasi foydasiga. Navbatdagi o'yin esa maxsus operatsiyalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi jamoalari bilan kechdi. 5-5. Shuningdek, musobaqa davomida moliya va moddiy texnika departamenti va Ichki ishlar vazirligi akademiyasi jamoalari hamda transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti va JAR sport sog'lomlashtirish kompleksi jamoalari ham maydonda to'p surib, 5-1 va 3-0 hisoblarini qayd etishdi. G'olib jamoalar navbatdagi bosqichga yo'l oldi. Qizg'in va murosalarga boy bahslar davom etmoqda. Barcha jamoalarga omad yor bo'lishini tilaymiz.